Assalomu alaykum. Mana bugun 26-yil 7-yanvarda turibmiz. Spirallarimiz poliyamizdagi 100 talik spiralimiz ko'rishlaringiz mumkin. Ko'kmay zich qilib o'stirilgan. Bo'ylari 2,5 metr, 3 metr bo'lgan holatda. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Zichligini, aylanasini, rangini. Vodiy bo'ylab dastavka ekib berish xizmatlari mutlaqo bepul. Ko'proq olganga. Hatto mana ikkitali aynalariklari bor. Ikki tomonlama spirallar. Shunaqa zo'ridan ekaman spiralni deganlarga nomerlar qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. Spirallar o'ta ham go'zal. Yam yashil. 7-yanvar mana yam yashil turibdi holatda. Manzil Farg'ona viloyati Quva tumani, Quva yo'llari.